Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning dushanba kuni. Bugun 28 fevral, biz Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Kichik Minglar mahallasidamiz. Bugungi desyomkamizda ko'rib turganingizdek, hisori 100 ta qo'chqorimiz bor. Boqishga tayyor, o'zi boqilgan qo'chqorlar, yana ishqiboz bo'lsa, boqishga tayyor 100 dona qo'chqorlar bor. Shularni sizlarga syomka qilib boqilish sirlarini yordam beramiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, yoqsa like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar va kanalimizga yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar. Shunda bizning videolar sizga har doim birinchilardan bo'lib yetib boradi. Qo'chqorlarimiz hozir tish buzgan yo'g'igan, hammasi tish yorishga kelgan. Eng kami 60 kilodan 90-95 kilogacha bo'lgan tri vazndagi qo'chqorlar. Hammasi qo'chqor, sog'lom, yeb ichishlari kombayn hammasini shular sizlarga yordam beramiz. Xolasangiz tri vazniga kelishinglarga, xolasangiz oyog'iga qassob akalarimiz optimal deganlar bo'lsa, optimga ham kelishadi degan joyi bor. Hozir shularni sizlarga narxi bilan yordam beramiz. Likeni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Hammasini olib chiqayotmaymiz, bir ikkita qoradagisini chiqarib ko'rsatib beramiz yorug'da. Bir ko'rasizlar, yoqsa telefon qilaverasiz. Ekrandagi nomlarga aloqaga chiqib kelaverasiz. Dang'ara tumani Kichik Minglar mahallasida ekan. Akamiz bular o'sha kichina qo'ziligidan olishib, mana necha oy bo'ldi dedingiz, qaysi oy olganman dedingiz? Iyulda, ha, o'tgan yil. O'tgan yil iyulda olgan ekanlar. Mana o'zlari boqib faqat quruq yetdi. Faqat bug'doy, makka va beda. Mana shunaqa oziq-ovqat bilan turgan qo'ylar. Like bosasizlar bo'lsa syomkamiz boshladik. İki mahal. İki mahal yedim bular aka? Ha? İki mahal yedi, ha? Bir mahal beda bitta. Qolgan payt o'sha makka bilan bug'doy. Yemdan keyin beriladi. Makka bilan bug'doy yedigan asosan. Undan keyin drablikadan bedani chiqarib turib, beriladi. 100 ta qo'chqor bor ekan. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ta ekan-da, 10 ta katakda. Hurmatli obunachilar, mana sog'liqlari qo'ylarga qarang bularni. Hammasi hisori qo'chqorlarga to'lashni boshlabdi. Bular o'zi nasldorchilik fermadan olingan ekan qo'chqorlar. Hammasi qutishini ko'rdik hozir, hammasi tish buzmagan ekan hali. Endi yorishi kelibdi, kamida 1,5 oy, 2 oyda yoradi yorsa ham. Bu hozir bitta nimada katadaysa, bitta katadaysa. Mana shularda o'tgan haftasi nima bo'lgan ekan, tortib ko'rishgan ekan 90 kg kelibdi, tri vazni 90 kg mana. Qo'chqorlar ko'ryapsiz mana. Bitta baqvat ham semirganda mana qo'chqorlar qarang. O'tgan yil iyulda 7-chi oy bo'ladimi? Iyul, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr, yanvar, fevral. 7 oy bo'libdi-da. 7 oydan beri yem yeyotgan qo'chqorlar mana. Quruq yem yegan ekan hammasi. Makka bilan bug'doy va beda yeydigan bo'ldi. Boshqa hech narsa yemaydi. Ikki mahal ertalab va kechqurun. Hozir shu kunda ertalabda 1 kilo, kechga 1 kilodan yeyapti ekan. Makka bilan bug'doyni yarim kilodan 1 kilo ertalab va kechga 1 kilo mana. İçide nasıl gelen bu arada zorlar ha içide ha? Bula bazı tagi kaçtan ki ogen eken dediyiz? Tacikistan'dan alışken eken. Ekenimiz hamasını bitti çöpondan alışken eken. Hamasını bir koru eken. Ana koylar. Çekin kilo olsun yerine. Koy gelin sekiz çıkarırız. Ana. Köçeye işke çıkma eken canlı olur. Az tülöp ucu tülö şekil yaptı. Hava asıp. Manaşları 90 kilo, 85, 80 kilo. 60 kiloliklar bir 10-15'te 65-70 kilolik bor ekan, qolganlari 90-85-95 kiloliklar tri vazndagi qo'chqorlar ekan mana. Bular qanchadan endi taroziga qanchadan berasiz kelishib qolinsa, optimga qanchadan bo'lishi tarozi? Kelishinglar taroziga, oyog'iga qanchadan kam bor? Boshlanishi 30 do. Ha. Shu qotqalarni 4 million, chiroqni 3 million 200. Kam bor deyapsiz, ha? Kelishlar. Xullas bu yerda har xil hurmatli odamlar, hozir 60 kilo dedim, o'shuna qiladi. 3 million 200 ming so'mdan 4 milliongacha bo'lgan narxda ekan. Kelishiladigan joyi bor deyapti. Endi optimal degan bo'lsa, umuman boshqa narx bo'ladi deyapti. Kelishsa, qo'ydi ko'rishadi, xolaganini ushab ko'rib, olib chiqib, o'zi qo'li bilan ushab deganda ko'rib, semizligini, sog'lomligini, yeb ichishlarini ko'rib olasiz. Dehqon akamizga endi yaxshilik narsaga sotishyapti. O'zi qurbonlikgacha boqaman deb niyat qilishgan ekan. Prosta bitta katta ish boshlashdi yana o'shanga sotishyapti degan. Shuning uchun bir chiqarib bering deb iltimos qilishdi, keldik. Mana mana shu yerdagilar eng kami 60 kg chiqdi. Bittasini tortishgan ekan, eng kichkinasini. Mana qasindida. Ha, mana shuni ovoz turing. 60 kg tri vazni chiqdi.
Kelişsek dedi, hamasını alış edigimizde taraziyem koyu veriyorum ben deyip. Fakat taraziye kese kelişemiz iş yaptı. Ayağı ge uşağım. 3 milyon 200 bin somdan 4 milyon geçe bugün narıkta kamı var ege hamasını. Hamas sağlam ege. Yebitçiler ege hamı yok ege cevap. Yok mu yani bu sefer taşıp gidiyor herhalde iş yaptı. İki mahalliydi ege bu oldu. Suğular hani bu tarafta, yemi bu tarafta. İkilası ge kanı iki de koyuluyor. Bu yarım bitten su uçar, yarım bitten. Fakat tagini yani keyingi sefer yine koyalaman deyişadi. O'sha ishni bitirish bo'lsa, xudo xolasa yine koyalaman deb tagini polli qilamiz deyishadi. Mana bu yerda mana 90 kilodan oshiq qo'chqonlar bor-da, mana mollar qarang. Bu da katta qo'ylar. Prosta ikkita kataydan chiqarin dedik. Chiqarib hozir sizlarga ko'rsatib beramiz. Endi hammasini chiqarsak, bu yerda 10 ta katayda qo'ylar bor ekanda. Oddiy mana. O'rtalar mana bo'lib qo'ygan sababli o'sha bir-birini suzmaslik uchun o'zi suzishmaydi ham ekan. Umuman ichida u bitka bo'lmadimi? Suzishmadi-ku mana. Mana shunday kelgan qo'ziligidan mana shunday bo'lgan ekan. Mana yetilguncha mana shunday holatda turibdi. Prosta oldini olish uchun endi baribir yemagandan keyin suzishmasin deb oradan nima qilib qo'yishgan taxta. Oddiy oxirlar taxtadan bo'lgan teraklar qo'ylar ko'ryapsizmi mana yetini. Absolyutno zo'r. Bular yemlamalarini ham qilib turasizmi? Yemlamalarini ham qilib turinglar. Albe nimalari hamma yaxshi jigar qurtlariga. Spesialni doktor var, biz havarab durar ekan. Bularda Tojikistondan olib kelib ko'paytirilgan ekan. Angrenli bitta cho'pon Rahmonqul dedingizmi? Rahmonqul degan akadan qo'ylardan o'sha qo'zilarni bolalagan qo'ziligida olishgan ekan. Hammasi bitta qo'raga yana ekan. Keyin olib kelishib boqib, mana hozir yetilgan ekan, endi yaxshilik ishga. O'zi qurbonlik bayramgacha, hayit bayramgacha boqaman deyshgan ekan. Yaxshilik uchun sotishyapti mana. Qovozlari kelsa yoqib qolsa kelaverasizlar mana xudo xolasa. Hali tish buzmagan bular. Tishlarini ko'rdik, ikkita uchtasini ochib ko'rdik, tishi yo'q. Chiqor jonivorlar. Hay. Mana qo'chqorlar. Mana jonivorlar. G'alati bo'lyapti ishga chiqqan ekan bular-a. Mana 2 4 6 8 10 ta ekan. 10 ta 10 ta bog'ib tashalgan ekan-da. Mana ichida shoqi bor ham bor, shoqi yo'g'i bor. Urug'likka so'raganlarga yormadimmi? Vobshe zo'rlardi mana. Mana chekadagi mana shu ham vobshe zo'r ekan. Mana qo'zlar. Mana o'ta baqvatda mana qo'chqorlar. Optim hammasini bitta oladiganga telefon qilsalaring, boshqa narxga aytaman deyshdi. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Telefon qilib kelaversa arzon qilib berishar ekan. Pul kerak ekan, o'shanga sotishyapti yaxshilikka. Mana 6 oy 7 oy boqib mana shu darajaga kelganda juda kichkina qo'zi bo'lishgan ekan. Hozir mana semirib chiroyli qoldi mana. Qo'chqorlaringiz endi ko'rinadi, ichkarida ko'rinmayaptigina, hozir ketib chiqur ekanda joyingiz. Shu mana yana u dalchi boqayotganlar bo'lsa yoki qassob akalarimiz bo'lsa ham telefon qilaverasizlar. Qo'ylar yetilgan, hammasi joyida. Xudo xolasi yo'lda qilib berishadi. 32dan 3 million 200 mingdan 4 milliongacha bo'lgan qo'chqorlar. Agar mana shu 100 tani bitta sanab olaman deydiganlar bo'lsa, boshqacha narx bo'ladi deyishdi. Kelishilgan holda qilib berishar ekan. Kelaverasizlar. Yegani o'sha Makka bilan bug'doyni tashab berishar ekan va mana ko'rib turganingizda mana beda. Bedani drablikada chiqarib berilar ekan. O'sha bizni videolardan ko'rib, o'sha qo'y boqqan akalarimizdan ko'rib, unisidan jinday, bunisidan ozgina qilib olib, qiziqishga olib boqishgan ekan, qo'chqorlar mana zo'r yetilibdi. Faqat endi keyingi safar tashqariga joy qilishyaptigan, polli qilib qilishar ekan. Inshaalloh kelamiz unda, ha to'g'a. Xudo xolasa. Pol bilan qilib qilaman deyshdi. Tagi ham janaqa shiftamasi baribir ozgina zakda. Keyingi safarga xudo xolasa polli bo'lganda yana bitta kelib semga qilamiz. Bitta hozir mana boksda turibdi, ag'ida mollar boqilar ekan, bag'ida qo'ylar. O'sha eng kichinalari mana shular. 65, 6, eng kichinasi 60 kilo. 60 kilo sen chiqsa bitta ikkita chiqadi, qolganlari mana shular. Qolganlari 70, 75, o'sha narigi taraflar 80 tepasida qo'chqorlar ekan. Yemlamalari jigariga yo'taliga qo'ylar ko'ryapsiz, bittasi ham yo'talgan yo'q. Hammasi sog'lom ekan. Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Kichik Minglar mahallasi degan qishlog'ida. Telefon qilinsa akalarimiz o'zlari kutib olishadi, kelib bemalol qo'ydi ko'rib, 10 ta olasizmi, 5 ta olasizmi yo hammasini olasizmi, qo'ydi kelasiz, ko'rasiz. Joyi jinni chuqurroq ham ekanda, qo'ylar yuraverib chuqur qo'ygan. Kelib xolasangiz shu bitta katagini olib chiqib, tashqariga olib chiqib haydab ko'rib olishingiz mumkin. Ana shu qo'ylar. Cho jonivorlar. Mana dumbalang qana jonivorlari. Birosa chuqurda turibdi-da mana. Jutulashga boshlabdi dumbasidan, bo'ynilaridan junlar tushib boshlabdi hammasini. Ikki mahalliy degan.
Bunlar ham rejimda turar ekan, pastda yana oxirlari katta-katta qilingan. Zo'r qilingan ekan. Mana mana shu uruqqa zo'r. Bo'ynidan turashni boshlabdi. Eng asosi suzishmaydi ekan, umuman suzishmayapti. Dang'arali akalarimiz bo'lsa telefon qilib kelaverasizlar, ish qo'yga ish xozlar bo'lsa, laykni bosib, podlista qilib qo'llab quvvatlayverasizlar. Qo'y guruhlarga iltimos tashlayveringlar. Olmasangiz ham kimgadir kerak bo'lsa, kimgadir zararlidir mana. Xudo xolasa yana 2 oy 3 oy boqsa, bular tish buzgandan keyin o'shani toshni bosadi-da. Toshni bosadi lekin tish buzgandan keyin. Nomerni qaysini qo'yamiz? Telefon nomerini aytamiz va yozib ham qo'yamiz. Telefon qilib kelaverasizlar. Telefonni ayting. 97 97lik. 97 97lik kod bilan 587 0777. Yana bormi aqdiki? Ekranga qo'yib ko'ramiz, ha uni. Mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, bemalol. Chiqaveradi. Shu hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin. Xudo xolasa yana yangi qo'yxona boshlashdi. Inshaalloh bitganda qo'ylar to'ldirganda kelib yana syomka qilamiz. Qo'chqonlar zo'r ekan, tavsiya qilaman. Ishqibozlar bo'lsa telefon qilinglar. Arzonga beraman deyshapti. Sog' bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Rahmat.